Videoda reklama yo'qligi uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Salom qiziquvchilar, dunyoda g'aroyib va go'zal, shu bilan birga sirli joylar juda ko'p. Bu qiziq kanaliga xush kelibsiz va bugun siz sayyoramizning eng sirli joylarini o'z ko'zingiz bilan ko'rasiz. Dinozavr tuxumlari. O'zbekiston. Qoraqalpog'istonning Amudaryo tumaniga qarashli Nazarxon ovul fuqarolar yig'ini hududida G'uzor Buxoro Nukus Beynov avtotrassasining bo'yidagi tepalikda yuzlab sochilib yotgan sharsimon toshlarni ko'p marotaba ko'rsak ham unchalik e'tibor qaratavermaymiz. Dunyoning ba'zi davlatlarida shu kabi toshlarni og'zaki tilda dinozavr tuxumlari deyishadi. Ma'lumotlarga ko'ra, ularning yoshi 50-60 million yilni tashkil qiladi. Fanda Mayeraki toshlari deb nom berilgan sharsimon toshlar geologik nuqtai nazardan olib qaraganda kalsiy bilan okeanning minerallashgan tuzlarining hamda sozli tuproqning birikishidan hosil bo'ladi. Nukusdan 30 km olisda joylashgan Amudaryo tumanidagi ushbu toshlar Tetis ummonining esdaliklaridir. Million-million yillar avval ularning diametri 2-2,5 metr kattalikda bo'lgan. Vaqt o'tishi bilan yemirilib, qobiqlarini yechib tashlagan. Hozirda ularning diametri 0.3 va 0.5 metrlar atrofida. Bu kabi sharsimon toshlar Yangi Zelandiya orollarida, Avstraliyada va Qozog'istonning Manqishloq viloyatlarida ham uchraydi va turistlarning sevimli obyektlariga aylangan. Nazarxon ovul fuqarolar yig'inida yashovchi Ongarbay og'aning ta'kidlashicha, shunday sharsimon toshlar hududdagi boshqa joylarda ham ko'plab uchrab turadi. Agar ushbu toshlarning tagi kavlansa, qozondek keladigan qobiqlari chiqadi. Mahalliy aholi esa u qobiqlarni uylariga poydevor sifatida foydalanish uchun qazib olmoqda. Bahor kelishi bilan ushbu hududlar o'ziga xos ajoyib manzara hosil qiladi. Sayohatga chiquvchilar toshlar qoshida selfiga tushadi. Nukuslik olim Yusup Kamalov kun ilishi bilan dinozavr tuxumlari sochilgan tepaliklarda deltaplanda uchishni xush ko'radi. Yoz oylarida esa yaqin joylardagi tuzli ko'llarda odamlar davolanish uchun tashrif buyuradi. Afsuski, mana shunday ajoyib maskanlardan turistik maqsadda oqilona foydalanilmayapti. Jatinga vodiysi, Hindiston. Anomal hudud hisoblanuvchi bu vodiy eni 2, uzunligi 10 kilometrlik botiq ichida joylashgan va hozirda butun dunyoga mashhurdir. U yerdagi hodisalar yevropaliklarni cho'chitib kelmoqda, ammo hindlar bunga xotirjam munosabatda va bu joyni yaratganning tuhfasi deb bilishadi. Yozning oxirgi kunlari, avgust oyida yarim tun bo'lganda bu yerga deyarli behush holatda qushlar galasi uchib keladi. Ko'pgina qushlar yerga qulab tushadi va hatto ularni qo'lga olganda ham qarshilik ko'rsatmaydi. Qushlarning bunday holatga tushishi yagona hodisa emas. Ba'zida qulab tushgan qanotlilar soni 100 dan oshadi. Bu esa turli xil qushlar go'shtini yeydigan mahalliy aholiga juda qo'l keladi. Qushlar shunchalik pastlab uchadiki, mahalliy aholi ularni hatto tayoq bilan ham urishadi. Bu hodisaning siri hanuzgacha jumboqdir va yerli aholining aytishicha, bu holat doim takrorlanadi. Bu hodisani kuzatgan hind olimlarining aytishicha, bu holat faqatgina tog'ning shimoliy yonbag'rida yashovchi qushlarga ta'sir qiladi va vodiyda shamol eskanda ularni karaxt ahvolga soladi. Hodisaga chuqurroq yondashilsa, qushlarning o'zini bunday g'alati tutishiga muayyan tabiat hodisalari ta'sir qiladi. Bular shamol, yilning ma'lum bir vaqti va tunning qorong'i payti. Bundan kelib chiqib, vodiydagi holatni geomagnit anomaliyasi deb atash mumkin. Yuqorida sanab o'tilgan tabiat hodisalari bir vaqtda yuz berganda atrofdagi qushlarga ta'sir qiladi. Vulqon oroli, Yaponiya. Tokiodan 250 km uzoqlikda, okeanning o'rtasida kichikroq orol mavjud. Bir qarashda oddiy holdek. Bu orol 2013 yil 20-noyabrda paydo bo'ldi va bu hodisa tasvirga olingan. Boshqa orollardan farqli tarzda vulqon oroli okeanga cho'kib ketmadi, balki kattalasha boshladi. Tez orada bu orolchi yaqinroqda joylashgan Nisinasima oroli bilan birlasha boshladi va bora-bora orol hududiga qo'shilib ketdi. 2013 yilning noyabridan 2015 yilning iyul oyiga qadar oroldan 160 million kub metr miqdorda tog' jinslari otilib chiqqan. Bu 400 million tonnaga tengdir. 2015 yil mart oyigacha orol o'z hajmidan 11 martagacha kattalashib ketdi. 2 yil davomida orol hududida hech qanday vulqon harakati kuzatilmadi. 2017 yil aprelda mutaxassislar sputnik yordamida oroldan issiqlik taratuvchi signallarni aniqlashdi. Orol hali hanuz kengayishda davom etmoqda va bu jarayon yaqin orada to'xtamaydigan ko'rinadi.
Patomskiy krateri, Rossiya. Konus shaklidagi bu qum tosh uyumi Irkutsk viloyatining Patomskiy tog'lari yonbag'rida joylashgan. Krater 1949-yilda geolog olim Vadim Viktorovich Kolpakov tomonidan topilgan. Patomskiy krater geologik xususiyatiga ko'ra o'ziga xos obyektdir. Turli tog' jinslaridan iborat krater doira shaklida bo'lib, yoyilgan konusni eslatadi. Kraterning balandligi 40 metr atrofida, aylanasi 75 metr. Konusning atrofini doira shaklidagi tepalik o'rab turadi. Doiraning o'rtasida 12 metrlik tepalik bor. Konusning umumiy maydoni 230-250 million kub metr deb baholanadi. Og'irligi million tonna atrofida. Hozirda uning paydo bo'lishi haqida ikkita faraz mavjud. Magmaning g'alati jarayonlari yoki meteorit tushishi natijasida. Topilmaning yoshi 500 yil atrofida deb baholanadi. Yenaguni yodgorligi, Yaponiya. Bu bahaybat suv osti obidasi eng g'arbiy orollardan biri Yenaguni oroli yaqinida topilgan. Bu suv osti piramidasining topilish tarixi 1986-yilga borib taqaladi. Dayverlar 30 metr chuqurlikda suv osti qoyalarining g'aroyib shakliga duch kelishdi. Tekis zinalardan iborat tosh supa va piramidalarning tuzilishi juda ko'pchilikni qiziqtirib qo'ydi. Eng baland piramidalardan birining eni 182 metr, bo'yi esa 27 metrdir. Olimlarning fikricha bu topilma 10 ming yillar oldin bunyod etilgan. Ular haligacha bu yodgorlik ustida qizg'in bahs olib bormoqdalar. Ayrimlar Yenaguni yodgorligi tabiiy tarzda shakllangan desa, yana ayrimlar bu obidani qachonlardir sayyoramizda yashagan sivilizatsiya vakillari qurgan degan fikrda. Ikki kuchli geolog, Robert Shoch va Masaaki Kimuraning yodgorlik ustida olib borgan ishlari tahsinga sazovordir. Agar Shoch ilgari bu qoyalar tabiiy holatda yuzaga kelgan degan fikrda bo'lsa, Kimura uning aksi, bu qoyalarni inson yasagan degan fikrni ilgari surgan. Tadqiqot natijalariga ko'ra, ikkala olim ham o'ziga xos xulosalarga kelishdi va farazlarini birlashtirishdi. Ularning fikricha, tabiiy holatda ma'lum formaga ega bo'lgan toshlar inson qo'li bilan sayqallanib, yanada aniq va tekis shaklga kelgan. Suyaklar qirg'og'i, Namibiya. Namib sahrosining dengiz bilan tutashgan bu qismida katta qirg'oq bor va u ko'plab halokatga uchragan kema qoldiqlari mavjudligi uchun shunday xunuk nom olgan. Doimiy tuman, bahaybat to'lqinlar, kuchli bo'ronlar sovuq Bengal oqimi bilan birlashib, dengiz sayohatchilari uchun ekstremal sharoit yaratadi. Kema halokatidan omon qolgan va qirg'oqqa chiqib olganlar dunyodagi eng quruq va yashashga noqulay, inson zotidan yuzlab kilometr olisda joylashgan sohilga duch kelardilar. Albatta, ularda yashab qolish uchun hech qanday imkon yo'q edi va ular shu qirg'oqda vafot etardilar. Yashash uchun o'ta noqulay joy bo'lsa-da, bu joy bir qancha sut emizuvchi jonivorlar uchun doimiy makon hamdir. Ulkan tulenlar galasi bu qirg'oqlarga makon qurgan. Shoqol va giyenalar kasal va nimjon urg'ochi tulenlar bilan qornini to'ydiradi. Bu joyning yana bir o'ziga xosligi, Suyaklar qirg'og'ining kattagina qismi yer yuzidagi eng ko'hna quruqliklardan biri hisoblanadi. Uning asosi bo'lgan tog' qatlamlarining yoshi 1,5 milliarddan oshiq. Bizda hozircha shu. Bizni kuzatib boring va obuna bo'lishni unutmang.